Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar, vatandoshlar, qadrdonlar. Xo'p, Farg'ona mashina bozoridan Damas 1 so'ragan akalarimizga xudo xolasa mana ushbu videorolikimizda barchasini taqdim etyapmiz. 2006dan boshlab 1996 yilgacha vatandoshlar 20 millionga ham Damas 1lar bor. Ko'ringlar, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Ilojini borsa taylardek zezaylargacha ko'rsatishni harakatini qildik. Imkoniyatlaring bo'lsa, bizni videodan olayotgan bo'lsalaring ham akalar ustalaringa ko'rsatib, batafsil keyin notariusda pul sanashlarini iltimos qoladik. Mehnatimizni munosib baholaysizlarga umidman. Do'stlaringizga podlist sahifa bo'yicha yonimizda Mustangus kanalining admini mana Ahildin akamiz. Hop, Tico Matizlarni taqdim etadi. Ko'ringlar, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Bo'lmasang videorolikimizni boshladik. Do'stlar, bismillahirrohmanirrohim. Farg'ona mashina bozoridan Damas 1 so'ragan akalarimizga ilojini boricha taqdim etamiz. Do'stlar, mana birinchi avtomobilimiz 2000-yil ekan. Bir qator ko'rib o'zlarining bahosini beraverasizlar. Shunday bunday olib qaraganda mashina ko'rinishdan tayyor qilib, xizmatga shtir qilib qo'yilibdi. Buni aka to'rtta balonni 14mi bu? 14. Hop, Nexus 3 balonlarda turibdi. O chiroyli mana bunday Chevrolet kalpaklardan qo'yilgan do'stlar. Eshiklar shunga qilingan. Yani salon qismlarini ko'ringlar do'stlar. Avtomobilimiz eshigining yonida stoykalarda ashifkalari bor. Orqada 5 ta oynasida pardalari ham o'z o'rnida bar qo'yilgan. Sidinasida chexollari bor. Korobkasi nechtali buni? 4 tali korobka. Va mana torpeda qismlar, torpeda ustida chexollari ham bor ekan buni. Yurgani 720 ming. Xolali. Ana bo'lmasa. Lilonumlarimiz holatlarini ko'ringlar do'stlar. Va mana oldichoklarining holatlari. Hop, 2000-yil. Tut teshigi shunga qilingan 65 talik temir metan gazlari va taylarning holatlarini ko'ringlar va mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda antennalarigacha bor. Aka, dokument qanday bo'lar buni? O'tkazib olamizmi, generalniymi? Oqlagan. O, ana uni qarang. I, sidinasi qani buni? Sidinasi qo'shib beramiz, surib tuydi. Yana aytma, aka, bu ezilmagan mashina deb qo'ymaysizda. Xo'p, mana orqa choklarining holatlari do'stlar va mana pollarni ham bir ko'rib ko'ringlar. Holatlari yaxshi holatda, salonning ortidan ko'rinishi mana umumiy holatda. Endi aka, bir qator asbob bo'lgan. Bo'lgan. Xo'p, dizaylar qanday o'zi buni? Dizaylar tiniq. Tiniq, axir teshatirib, motorista persona uramiz. Bitta solgasi yo'q. Mustovozlari shu. Mustam tiniq. Tiniq. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 3600 dan tushib beramiz. 3600 dollar kami bor do'stlar, ozgina ham aka. Nima demak aka? Dehqonlarga aka. Dehqonlarga 3 tancha picha o'tsa beramiz. 3 ta o'ziga bering aka, bir telefon qilib ko'rsin, gaplashib ko'ring aka. 3 ta 200 berish olsan chap-chap. Do'stlar, 3 ta tevarog'ida deyapti, ozgina. Bir til varianti yo'q. Ana bo'lmasam, boshdan so'ramasdan o'zingiz aytib qo'ydingiz. Do'stlar, telefon qilib, dangal bitta savdo qilinchi, balkim sizga 3 tupasiga berib yuborar, o'zi bilmay qolsin ammo. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 94. 94lik. 399. 399. 3373. 3373 raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumot olasiz va Farg'ona mashina bozoridan qolganlarni ham ilojini boricha ko'rib o'taverasiz. Qadrdonlar, mana navbatdagi avtomobilimiz 2002-yil Farg'ona mashina bozoridan Maloshni svetda turibdi do'stlar. Xo'p, bir qator ko'ringlar, yili yangisidan so'raganmidlaring mana. Yili yangisidan dizaylarning holatlarini ko'ringlar do'stlar. Holatlari ham yaxshi holatda. Yana bir qator teshirib olaverasizlar. To'rtta balonlarimiz 13, diska balonda holatlari o'rtacha nida, lekin ozgina pastroq. Xo'p, mana o'rta choklarning holatlari va salonlarni ko'ringlar endi buni. Xo'p, avtomobilimiz eshigining yoni stoykalarda ashifkalari bor, sinyalari, chexollari o'z o'rnida. Aka, korobkamiz 4 talik, 5 talikmi? 4 talik. Linonim polilarimiz bor va mana oldichoklarning holatlarini ko'ringlar. Rullar o'ziniki va torpeda qismlarining holatlari. Magnitofonlarimiz mana Matizni magnitofondan qo'yib qo'yilibdi. Xo'p, yurganini keladigan bo'lsak, 546 ming kilometr ko'rsatib turibdi ammo. Aka, kraskasi qanday buni? Onlar qalar bütün mahal. Teşitirib aka. Natavisa bir sonra uğradı. Dokument qanday bo'ladi? O'tkazib olamizmi, kelalarni ketib o'ramiz? O'zimizning nomimiz. O'ziki mahalli. Ana bo'lmasam dehqonlardan kerak. Mana 65 talik temir metan gazlarimiz bor va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinish umumiy holatda. Dokumentdan hech qanaqa o'ylanadigan joyi yo'q ekan. Qani, mana yonchoklarni ko'ringlar buni. Xo'p, va pol qismlarini ko'ringlar. Pollarda shunkalar qilingan va salonni mana ortidan ko'rinish umumiy holatda. Xo'p. Bu haqiqatda proban ekan aka bu. Qanchaga to'ladi aka, necha kilometr yuradi asir bo'lmasa? 400 kilometrdan oshib yuradi. Qanchaga to'ladi? Ha, bitta balon, ana davlatnikidan. Ha. Qo'ldan quyadigan bo'lsak ham 3000 bo'lyapti aka. Narxi qancha so'rayapsiz aka mashinani? 3500 dollar kami bor. Xo'p. Motorlar asbotlari yo'q. Mustav ovozi bor. Lekin orqadan o'tirgan odam aka to'xtab qo'ying desa eshitaveradimi deymanmi? Ha, bo'ldi gapi. Bo'ldi. SMS-lashimizmi deydi-yu. Xo'p, aka, dehqonlar bilan nafga.
üçtüpəsiga ozgina yo'l qo'yib berasizmi? Naqd bo'lsa. Atrofida gaplashib ko'raveramizmi? Telefon nomerlaringiz? 99 li 478 8343 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. 2002-yil egalaridan bir telefon qilib ko'ringlarchi mana. Hop, Damas bir ishqovozlari davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz 98-yil. Mana o'zlaring ko'rib turganlaringdek, oporangda turibdi, xudo xolasa. Bir qator ko'rib, o'zlaring bahosini beraverasizlar. O'zdami mashina? Mana dehqonlardan do'stlar. To'rtta balonlari o'nak shiruk yumshoq balonda, holatlari yaxshi holatda. 2021 xudosi bexotir xizmatingiz qiladi. I zavod ko'katpaylari bilan. Hop, do'stlar. Avtomobilimiz mana zigzaglarni, holatlarini ko'ringlar. Holatlari ham yaxshi holatda. Ya, unaqa 98 ekanmi, urilib ketmadi. Yana bir qator teshintirib olaverasiz. Endi buni salon qismlarini ko'ringlar. Avtomobilimiz eshigini yoni, stoykalar, polnus tashifkalari bor. Korrupsiyasi nechtalik buni? 5tali. 5taliga? Xo'p, signallar, chixonlar o'z o'rnida. Mana nilonning polilarining holatlari va oldichoklari do'stlar. Va torpeda qismlarini ko'ringlar. Rullari ham o'ziniki, egalaridan ekan mashina. Endi 98larni 65 tane temir metan gazlarımız var. Eğer minmasına asıp bölgeni böyle diyeyim olsa yaş halatı durgen buluşu mümkünü. Lekigin bana yan çaklarının halatlarını görüyorlar ve kol kısımlarını görüyorlar bunu. 98. yıl ve salonun ortadan görünüşü bana umumi halatta. Hop, akamızdan batafsil malumat nasıl? Bu da halası kızı kallar ve bir telefon görür orasıyla. Akı bunu narkını kaç soru yapsız? 3 yarım de yapsız. Motorda rasotlari yo'q. Yo'q. Muz ovozlari. Kichcha bor. Ozroq bor. 60 ta bor. Xo'p, bermaganingiz bo'lgandir. Sir bo'lmasa. 29. 29mi? Naqd bo'lsa 28ga bermaysizmi? Bittadan sanash. Gaplashib ko'raveramiz-a. Dokumentini qanday qilar? Generalni bo'laveradimi? Bo'laveradi. Telefon nomerlaringiz? 99. 99li 461. 9384 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. Yo'q, menga bir qizil rangidan ham ko'rsat deganlar bo'ladigan bo'lsa, 99-yil mana Bordeaux svetda Damas bir avtomobilimizni ko'ringlar endi. Xo'p, to'rtta balonlari o'rnicha ekan aka bu. O'rnicha tusga balonda holatlari ham pasti yangidek. Va endi hozir qo'yib kelgan yo'q, lekin holatlari yaxshi holatda ekan do'stlar. O'rtachadan yuqori. Sidinalarda chexollari bor, eshigini yani stoykalariga ashifka bo'lgan, orqada 5 ta oynasida pardalari ham o'z o'rnida. Aka korobkasi nechtali? 5 talimi? 5 tali. Xo'p, Pioneer magnetofon qo'yilgan, ishlaydimi? İşleydi ve terpide kısımlarının halatları dostlar. Rullarına çift kolla katılırken. Ve ben avtomobilimizin oldu çöklerinin halatları. Hop. Hadi kreskeler arkan diye bunu. Sidiyoruz. 65 tarih temir metan gazlarımız var. Ve avtomobilimiz bana ortadan görünüşü kreskelerini radnoyla bütülü yaptı. Hop. Fotoğraf köreyle çıbını aldın. Bana. Arka çöklerinin halatları. Ve pol kısımlarını görüyorlar bunu. Hop. Yaxşı. Aka bunu motorda rasotlari qanday ekan? Yo'q dedingizmi? Yo'q. Yo'q, muz ovozlarichi? Bor aka. Ja balatmasmi aka? Yo'q. Arqadan o'tirib aka to'xtab qo'ying desa eshitaveradi aka. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz buni? 4000. 4000 dollar kam bor. Dokumentlari qanday bo'ladi? O'tkazib generalni ketaveradimi? Farqi yo'q. Kuchi esa shunga qiberaman. Xo'p bo'ladi. Aka kraska bo'lgan joyi bordir axir. Ichlari radnoy ekan mana. Baxtara turibdi yoq taraf. Ha. O'sha adakisini tepishgan holatda shillini ketib yana qulagan hisobiga. A, bo'ldi, qolgan joyi toza. Ha, qolgan joyi nabu yana yo'q. Aka, real xaridorlar bilan xudo xolasa, naqdga. Beraveradi, taklif qilamiz-da. Keyin sal yopishtirib olasiz, bemalol telefon qilsan aka. Qilaversin. Mana shu mashinaga pulim yetar ekan, deb aka. 3000 atrofida naqd bo'lsa bitami aka? Yo'q. Kecha tevaroqmi? Hozirroq, xudo xolasa. Variant qilib bermaysiz. Yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomerlaringiz? 99. 99li 887 09 98 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. 99-yil Bordeaux svet bitta detalda kraskasi bor deb o'tilyapti. Davom etamiz mana. Toy Damas yoki bo'lmasam ashi koreyski mashinalardan so'ragan akalarimiz bordi mana ko'ringlarchi 2007-yil Farg'ona mashina bozorida turibdi. Aka uzroqmi lekin. Xo'p, bir qator ko'ringlar buni. To'rtta balonlarimiz 13 balondan holatlari o'rtachadan lekin ozgina pastroq. Xo'p, Next 3 kalpaklar bilan turibdi. Xudo xolasa. Bularni mana motorini ham ochib ko'rsatsangiz ham bo'lar ekan do'stlar. Mana ko'rib qo'yinglar sizlar ham. Xudo xolasa holatlarini
Endi bular uchun damazgina mashina ochilib yotib qo'yganda boshqacha bo'lar normal ekan. Xo'p. Qani salon qismlarini ko'ringlar endi buni. Mana choklarning holatlari 2007 nilonlarimiz holatlari. Buni yurgani qancha ekan o'zi? Yurgani kilometr to'xtab qolgan. Rullar o'ziniki. Ha, elektronni to'g'rimi? Antifonlarimiz bor va tarpida qismlarining holatlari do'stlar. Mana mashina o'zlaringizdanmi? Ha, o'zim. Ana masalan. Stojeste mashina egalaridan 65 tane temir metan gazlari o'z o'rnida do'stlar. Va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Bularni orqa oyna tomonlarini mana chekkasi ham mana bunday holatda ochiladi do'stlar mana. Xo'p. Mana bo'lmasa, o'h, orqalarini bang bo'lib tashabdi-yu. Mana pollarning holatlarini ko'ringlar do'stlar. Xudo xolasa. Keyin icha yog'lab qo'yadigan bo'lib qoldi bu nima? Buni arqasi dinlari bormi? Qo'shib beriladi. Motorlar asotlari qanday buni? Hech qanaqa motor asotmaydi. Shuni olish kerak, minish kerak. Shunday oladi, shuni burildi, tamom. Pishdi. Xo'p. Dokumentini o'ziga nomi xolis o'tkazib olsin, qani kelgan. Ano, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Yo'q. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 2700 deyapmiz. Kami bor. Kami bor. Naqdga. Naqdga kami bor. Qanchaga berib olamiz? Real har doim. Va telefon ko'rsin. Telefon qilsin. Ikkalamiz pastda ichimiz bitadi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Gaplashib ko'ramiz. Xudo xolasa. Telefon nomeringiz. 99 532 5856 raqamiga telefon qilib do'stlar, mana o'zlarining batafsil ma'lumotni olasiz. Mana Ismoiljon akamizdan olasizlar ekan. Dokumentdan muammosi yo'q. 2007-yil do'stlar. Bir ko'ringlar, gazlarigacha bor hattoki. Xitoydan ham so'ragan ekanlarimiz mana. Bir do'stlarimizga podnesan qo'y, o'n qo'yinglar. Bittada yurdi mana. Do'stlar, Damas 1 ishqovozlari davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz 98-yil Damas 1. Mana bardoy svetda turibdi vatandoshlar. Xo'p, ko'ringlar, bir qator o'zlarining bahosini beraverasizlar buni mana. Xo'p. Zigzaglarimizning holatlari ham yaxshi holatda do'stlar. Suvarkasini ko'rmadim lekin. Yana bir qator tekshirib olaverasiz. Ye, to'rtta balonlarimiz o'nish tuska balonda, Nexus 3 qalpaylari bilan holatlari o'rta holatda. Xo'p, salonlarni ko'ringlar. Hoppa. Mana olchoqini ko'ringlar. Olchoqlari buzilmagan lekin. Xo'p, lilonlarimiz holatlari yaxshi. Signallari, chexollari, eshigini yoni stokalarida ashifkalari bor. Magnitofonimiz va tarbiya qismlarining holatlari. Xo'p. Aka ko'ribkanmiz nechtalik buni? Hop, 65 talik temir metan gazlarimiz o'z o'rnida 5 talik korobka deb o'tilyapti do'stlar. Va mana ortidan ko'rinishi. Damas X stofaralardan qo'yilgan. Hop. Arqa sudinalari bormi aka? Bor, bor. Bor, ha? Hop aka. Ashkalar yangi bo'ldi mana. Bo'ldi aka. Ko'rib o'tdik, xudo xolasi ularni ham bir qator. Qani? Aka, buni kraskalari qanday endi? Ya. Endi bor ekan, uja strashni kaltaklari yo'q, xudo xolasa. Tekshirtirib olaveradi. Motordagi asotlarni yo'q dedingiz, most ovozlarichi? Mostda ham ovoz yo'q. Ovoz yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 3300 dan tushib beraman. 3300 dollar kam bor, 1998-yil. Xo'p, dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Aka, endi kam so'ragan xaridor. 26 ga berasiz, naqdga, dollarda? Yo'q. 2600 ga. 700 gacha aka. Bir cha badroq ko'rdim aka. Naqd bo'lsa bir telefon ko'rsa, ustiga qo'shgan odoz gaplashib qolaveramiz aka. Variant qilib bermaysizmi 2000 pul bolalarga hech bo'lmasa 3-4 oyga? Gaplashib ko'raveramiz. Telefon nomeringiz? 99-li 785 1986 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz do'stlar. Mana ko'ringlar, xudolasi o'zlaringa yoqadigan darajada savdo bo'ldi hozir. Qadrdonlar, mana yil yangiroqdan so'raganmidlaring? Mana 2003-yil. Xudo xolasa bir qator ko'ringlarchi bunisini ham. To'rtta balonlarni yangi o'nakish ruk yumshoq balon qo'yib qo'yilibdi. Hop, endi hozir qo'yib kelmagan-u. Mana do'stlar, zinzalarning holatlari. Zato mashinaning yili yangida. Hozir ko'pchilik shubhada bo'lib qoldi-ku. Mana gaz balon nima bo'lar ekan endi? Qaytaji hozir yo'q deganiga. Salon qismlarini ko'ringlar. Signallarda chexollari bor. Korobkamiz 5 taligi. Va mana tarbiya qismlarining holatlari vatandoshlar. Lilonlarimiz holatlari ham yaxshi holatda va mana oldi choklari. Buni motordagi asotlari qanday ekan? Asotlari yo'q. Xo'p. Mana do'stlar, arqa sidinalarimiz bormi? Bor. 65 ta temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida. Buni mosta ovozlari qanaqa? Mostada guli qo'y bor. Ha, mosta guli qo'y bor. Jabalatmas. Yo'q, yo'q, yo'q. Mazax qilib ketaveraman. Arqadagi odam o'ka to'xtatib yuboring desa eshitaveradi. Bo'lmadi. Bo'ldi. Narxini qancha so'rayapsiz buni? Buni 3600 dan o'tib beramiz. 3600 dan o'tib berasiz, xudo xolasa. Naqdga. Naqdga. Mashina butun suyagi. Kraskasiga. Kraskasiga ham tekshirtirib, nafasda pul sanaveradi. Million, nafasda pul sanaveradi.
bir to'g'ri qilib telefon qilib ko'rsa bo'lar ha. Nima biz naqd bo'lsa gaplashib ko'raveramiz. Shu 3 ta tevasida beriladi-da. Tevasida beriladi. Xo'p, telefon nomeringiz? 91. 145-87-20 raqamiga telefon qilib do'stlar, batafsil ma'lumotni olasiz. 2003-yil ekan mana. Xo'p, dokumentlardan ham muammolar yo'q deb o'tilyapti do'stlar. Choklarni ham, xoratlarni ko'rib qo'yinglar buni. Mana. Xo'p bo'ladi, bozoringizni bersin. Do'stlar, Damas birish qog'ozlari davom etamiz. Mana navbatdagi avtomobilimiz 1996-yil deb o'tilyapti. Endi buni rangini tillo svet deymizmi, shampanski deymizmi? Shampan svet. Shampan svet, xudo xolasa. Mashina o'zlaringizdan. Xo'p, do'stlar, mana ko'ringlar, xudo xolasa bir qator o'zlaringizning bahosini beraverasizlar. Avtomobilimizni, xo'p, bir zigzaglarini ko'rib qo'yinglar mana, holatlari. Holatlari yaxshi holatda ekan mana, xudo xolasa. Motorda rasvodlari yo'qmi? To'rtta balonlarimiz o'nak shirok yumshoq balonda, xolatlari o'rta holatda, mos korobkalari jim. 96-yil. Korobkamiz nechtalik? To'rttalik korobka. Xo'p. Avtomobilimiz eshigini yoni, stoykalarda ashifkalari bor, orqada 3 ta oynasida pardalari ham o'z o'rnida bar qo'yilgan. Xo'p, to'rttalik korobka deb o'tilyapti. Sinalar, chexollari ham o'z o'rnida. Lilonimlarimiz holatlari va mana oldi chokalari vatandoshlar. Yi tarpadagi qismlarini ham bir ko'ringlar, lekin magnitofonimiz yo'q. Xudo xolasa, mashina yo'qsa bo'ldi. Endi magnitofonni 110 mingga beradi. Xo'p, 65 talik temir metan gazlarimiz o'z o'rnida va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinish umumiy holatda do'stlar. Xo'p, endi nima desam bo'lar? Mashina mana orqa choklarining holatlari. Xo'p, pollari shunga qilingan va salonni mana ortidan ko'rinish umumiy holatda. Motorda rasvod yo'q ekan, to'rttalik korobka, mos korobkalari jim deb o'tilyapti. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 3000 kami bor. 3000 dollar kami bor. Xo'p bo'ladi. Telefonda kelishamiz. Qolganini telefonda gaplashamiz. Ana do'stlar, akamiz o'zi real xaridorlar bo'ladigan bo'lsa, telefonda kelishamiz deb o'tilyapti. Dokumentlardan muammo bo'lmaydi menga. Xolasa o'tkizib, xolasa kelinadi. Xo'p, telefon nomeringiz? 91. 125. 126. 46 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz do'stlar. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz 96-yil. Xo'p, bir qator mana o'zlarini ko'rib bahosini beraverasizlar. Avtomobilimiz to'rtta balonlari vatandoshlar, 13 diskka balon turibdi, holatlari o'rta holatda, Chevrolet kalpaklari bilan. O'zi O'zbekistonda faqat o'zi asosan Chevrolet-u. Mana eshigining yonlarida stoykalarda ashifkalari bor, signallarda chexollari, to'shakchalari, barlari. Aka, korobkamiz nechtalik? 5-talik. 5-talik korobka, damazdagi rullar qo'yilgan, magnitofonlarimiz bor va tarpida qismlarini holatlari. Xo'p, aka, avariyani nimaga o'tkazib qo'yasiz, ishlaydimi, ishlamaydimi? Ishlaydi. Xo'p, 65 talik temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida va avtomobilimiz do'stlar mana ortidan ko'rinish umumiy holatda. Qarang. Xo'p. Mana nimasi? Mana do'stlar, Damas'daki sofaralarni aytib o'tdim, xudo xolasa. Xo'p, omad ekan aka, YouTube'da. Aka, buni kraskalari endi bir qator bo'lgan, to'g'rimi? Zigzaglar qanday yaxshi maxal? Yaxshi. Teshirtirib, natarjda bilsan o'radi. Motorda rasvodlari. Motor asot yo'q. Motor asot yo'q. Korobka yaxshi. Most ovozlari. Most ovoz 80 dan o'tgan. Most 80 dan o'tgandan keyin ovozi borlik. Dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxi 3000 deyapti. Shu beramiz. 3000 deyapsiz. Kam bor aka? Kam bor. Aka, endi real xaridorlar bilan. Kam so'ragan xaridor. Ikkani past kichik qo'yib berasizmi? Bir telefon. Ikkarini tepasiga chiqcha. Atrofida bir telefon ko'rsa bo'laveradi aka. Telefon nomeringiz? 90-lik. 277. 02. 55. 55 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. 96-yil Damas bir avtomobilimizni. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi Damas bir avtomobilimiz 1996-yil deb o'tilyapti vatandoshlar. Mana ko'ringlar endi bunisini ham, xudo xolasa. Aka, mashina qanday o'zidanmi bu? Dokumentdan bo'lmaydi bo'lmaydi. Xo'p, to'rtta balonlarimiz o'nak shirok yumshoq balonda, holatlari endi o'rtachadan pastroq, lekin yoz bo'yi xizmatingizni qiladi ammo. Qishga yaramaydi. Salon qismlari, signallarda chexollari bor, eshigini yon stoykalarga ashifka qilib qo'yilibdi, barlarimiz bor. Aka, korobkasi 4-talikmi, 5-talikmi? 5-talik va tarpida qismlarining holatlari, rullar o'ziniki, magnitofonlarni mana bunday qilib qo'yilibdi-ku. Mana lilonim polilarning holatlari, oldi choklarining holatlari. Xo'p, motorda rasvodlari yo'qmi aka? 65 talik temir metan gazlarimiz bor. Yo'q aka, qator yemaydimi? Xo'p. Dokumentdan muammo bo'lmaydi deyapti. Rasvodlarini so'rasam, bilmayman deyapti akamiz. Xo'p. Akamizdan endi buni. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 3000 so'm so'rayapsiz. Kami bor. Aka, mos ovozlari qanday ekan buni? Gazini bosib turgandirsiz, vanglar. Bor ekanmi? Jabalatmasmi axir? Arqada yo'q odam, aka, to'xtab qo'yinsa eshitadi-da.
Gap yo. Aka, naqdga qancha berib yuboramiz, shtirchiga? Kelishamiz. 2.5 pasgacha yo'l qo'yib beramiz. 2.5 deb. Tebroqmi aka? Xo'p, telefon nomeringiz. 98 98li 101 91 91 00 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. Ko'ringlar, xudo xolasa o'zlarining bir boshqa savdo olib ko'raverasizlar yana. Xo'p. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz mana 2000-chi ekan. Bu Farg'ona mashina bozoridan davom ettiryapmiz video roliklarimizni do'stlar. Hali ham kechmas, bittadan ak tugmasini bosib, o'z fikringizni kommentariyada kutib olamiz. To'rtta balonlarimiz 12 kishilik yumshoq balonda. Xo'p, orqa tomoni o'rtachadan pastroq, oldi tomonlari o'rtaq holatda desagan bo'laveradi. Endi salon qismlarini ko'ringlar. Eshigini yoni, stoykalariga shifka bo'lgan, signallariga prostoyasi ham chexollar bor. Aka karokamiz 5-talikmi? 5-talik korobka. Xo'p, pioner magnitofonimiz va torpeda qismlarini holatlari, rullari ham o'ziniki. Linolumlarimiz holatlari ham yaxshi holatda turibdi do'stlar. Va mana o'rta choklarning holatlarini ko'ringlar. Aka, motorda rasvodlar qanday buni? Yo'q, toza. Aqtoras o'qimaydi. Mustovozlarchi? Mustovoz yo'q, karobkada bor. Mustovoz yo'q, karobka chiqib ketib qolami? Yo'q, chiqmaydi-da, lekin. Aha, bo'ldi bu. Ana do'stlar, akamiz ham dangal, borcha aytib qo'ydi. 65 tali temir metan gazlarimiz bor. Va avtomobilimiz mana ortadan ko'rinishi do'stlar. Endi qani? Mana yonchoqlarning holatlarini ko'ringlar, mashinani. Aka, buning necha ekan? 2000 ekan bu. 2000-chi yil ekan. Assalomu alaykum sizga. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Kecha Qo'qonda 200 kg chiqmadingiz ham. Ha, ololmadim to'g'risi. Unashmadi ko'pi. O'shaning uchun. Har kuni ko'raman. Ha? Chiqadigan bo'ldi. Yo'q. Har kuni ko'raman. Rahmat aka, rahmat. Bilmadim ammo aka, ko'rmadim. Kelgan yo'q. Ha. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 2800 dollarmi yoki 28 millionmi? 2800 dollar kami bor. Aka. Real xaridorlar bilan. Naqdga. 25 lirasida gaplashamiz. Kecha pas yo'l qo'yib bering aka, ozgina. Naqd bo'lsa bir telefon qilib bersin aka. O'tkazib olamizmi, generalni ketamiz? Xohlagani. Dokumentdan muammo yo'q, mashina o'zingizda. Xo'p, telefon nomeringiz? 91 91li 121 2010 raqamiga telefon qilib do'stlar, batafsil ma'lumotni olasiz. 2000-chi yil ekan mana o'sha damiz avtomobilimiz. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz 2006-yil. Ko'p odam shuni suvda sport qilib oladi. Damaz 1lar 2005-gacha chiqqan yoki bo'lmasa 2006-gacha chiqqan deb. Damaz 1 2 ham 2006-da tengga-teng chiqqan. To'rtta balonlar 12 kishilik yumshoq balonda, holatlari o'rta holatda. Buni kraskalari qanday? Bitta eshikda bor xolos. Qolgan joyi toza. Teshitirib olaveradi. Xo'p, mana do'stlar, salonlarni ko'ringlar. Damaz 2 rul qo'yilgan. U 5 tali korobka, signallarda chexollari bor. Eshigini yoni, stoykalari, tomlari bilan ashifka bo'lgan. U magnitofonlarimiz ham mana bunday qilib hozirgi zamonaviylarga o'xshatib qo'yilibdi. Yurgani 804 ming. Xo'p, mana lilonlarimiz holatlari. Yurgani ham o'ziniki. O'rta choklarimiz holatlari ham mana go'zal holatda do'stlar. Hop, 65 tali temir metan gazlarimiz bor va avtomobilimiz mana ortadan ko'rinish umumiy holatda 2006-yil. Mana. Ha, taylari. Mana mushlar pollarni holatlari. Pollar ham yaxshi holatda turibdi. Xo'p, hop. Endi buni o'zi narxini qancha so'rayapsiz? Men 4200 dan jo'tib beraman. 4200 dan jo'tib beriladi. Motorda rasvodlari yo'q. Yo'q. Mustovozlari. Jitcha bor. Ozgina bor. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Dokument. Bu paytda sizga. Buni variant yo'llari bormi? Variantdan qilib beraveramiz. 2000 puli bo'lsa bir telefon qilsa gaplashib ko'raveramizmi? Gaplashaveramiz. Telefon nomeringiz? 90 407 3001 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz do'stlar. 2006-yil Damaz avtomobilimiz bitta eshigida kraskasi bor deyapti. Do'stlar, davom etamiz. Mana navbatdagi avtomobilimiz 2005-yil. Xo'p, o'sha chiqadiganlari Damaz 1lar eng oxirida chiqalardi. Bitta orqadagisi ekan, xudo xolasa. Avtomobilimiz do'stlar, mana. Choklarni holatlarini ko'ringlar, zigzaglarini. Endi 2005 ekan u, lekin u bir teshitirib, xudo xolasa, natalishda pul sanavorasida. To'rtta balonlar 12 balonni turibdi. Aka, kraskalari qanday o'zi buni? Tomiradni, pastda ozgina kraskasi bor ekan. Ha, tomiradni, lekin pastda ozgina kraskasi bor. Lilonim polilari bor. Mashina o'zingizdanmi? Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Dokumentdan. Xo'p. Yurgani 458 ming. Barlarimiz bor. Korobkamiz 5 talikmi? 5 talik korobka. Signallarda chexollari ham o'z o'rnida turibdi do'stlar. Xo'p, mana o'rta choklarni holatlarini ko'rdingizmi? Va 65 talik temir metan gazlari ham bor. Avtomobilimiz mana ortadan ko'rinishi umumiy holatda. Orqalari ochilsa albatta bir
taqdim etamiz ilojini boricha. Mana do'stlar, yonchoqlarning holatlari. Hop, va mana pollari shunga qilingan. Asalonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Xo'p, qarang. Gapimiz nima deyapsiz endi? Xo'p, agar avtomobilingiz motorda rasxodlari yo'qmi? Hamma joyi bo'lgan ekan. Mos tovozlarichi? Mos tovoz yashirishga 5% bor. 5%, 5% dan unchalik emas ekan, lekin damazlarga keyin kasallik o'zi. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 4000 dollar deyapsiz, kami bor. Kami bor. Bilmaganingiz bo'lmaganmi? Bo'lgan. Qanchaga kesir bo'lmasa? 3.5 ga bermadi. Bermadiz, aka. Shuni atrofida bir telefon ko'rsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeringiz? 90lik. 509. 309. 30. 30. 11. 11 raqamiga telefon qilib, akamizdan bir tafsil ma'lumotni olasiz do'stlar, mana. Ye, uni kraskasini so'rayapman. Qanaqa o'zi kraskasi? Aytdim, aka, tepasi. Aha, tom radnoy dedingiz, pastda asfalt bo'lgan, ha? Xo'p, aka, bozoringizni bersin do'stlar. Yana esdan chiqib qoldi, to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman.